bismillahir rohmanir rohiymqur'an al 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 mavzusidan alqoidatu saliatu val ishrun yigirma uchinchi qoida irshadatul qur'an ala navayn qur'ondagi yo'llanmalar ikki ko'rinishga ko'ra bo'ladi degan mavzu bun i qoida debdilar asli bir qoida emas ekan yani o'qib ko'rsak bu bir shunchaki e, qur'onni tahlili desak yaxshiroq bo'lardi chunki qoida degani shunaqa narsaki biz tushunishimiz kerak bu kitobdagi shu nuqsonlardan biri shu qoida bunday kishi hamma vaqt o'shani ishlatishlikka bo'lgan bir asos munzabit bir narsa bo'ladi degan masalan o'tyapmizku ba'zi qoidalar haqiqiy qoida ya'ni aniq hamma vaqt ishlatsa bo'ladi olib uniobolib yani ba'zi narsalarni keltiradi asnosida as muallif uh, bu qoida emas aslida qarasangiz shunchaki tahlili bo'ladi qur'onni uni o'sha qoida deb keltirgan shu tahlil desak to'g'riroq bo'ladi ya'ni qur'onni o'qiganda shuni tahlil qilishingiz kerak bo'ladi inobatga olishingiz kerak bo'ladi aytadiki birinchisi demak qur'on ikki xil yo'llanma beradi odamlarga deyapti birinchisi ochiqchasiga amirga yo'llanma beradi buyuradi bir ishni qaytaradi yoki yoki xabar qiladi ma'ruf ishni shar'an yoki urfda ma'ruf bo'lgan ishni xabar qiladi ya'ni ochiq buyruqlar mana buni qil mana buni qilma ma'no yaxshi ma'no yomon deb masalan ochiq aytadi birinchi uslubi shu qur'onni yaxshilikka buyurish yomonlikdan qaytarish degan ikkinchi uslubiki qur'onni kishilarni odamlarni yo'llaydi foydalik narsalarni qur'ondagi ma'lum usullardan chiqarishlikka odamlarni undaydi fikrni ishlatishga undaydi shu qur'ondan manfaatlarni olishlikka undaydi deyapti oyatlardan ya'ni sodda qilib aytganda qur'on ikki xil odamlarga manfaat beradi birinchisi ochiq amrdi masalan buyuradi qil qilma ana yani shu ishni ochiq buyuradi va bu narsalar asosan oxirat buyruqlariga keladi dunyo buyruqlarida ham manfaat bor to'g'ri buni ortida masalan namoz o'qi ro'za tut zakot ber haj qil ochiq buyruqlar ikkinchi buyruqlari borki qur'onni deyapti sizga ishora berib qo'yadi shundan manfaat chiqar deb ishora berib qo'yadi buyurmaydi sizga ochiqchasiga shundan chiqar o'zing deydi manfaat o'zingga kerak foydani olish bundan deydi ishora qilib qo'yadi bunga masalan haligi temirni misol qilish mumkin o'zi ham keltiradi hozir muallifni masalan alloh subhana taolo qur'onda temir haqida aytganki va anzalnal hadid degan haligi oyatni qarang ajoyib oyatni avvalida hadis surasida vahid tushirdik deb turib alloh taolo osmondan biz qur'onni yani, mana vahidni tushirdik deb turib keyin orqasidan aytadiki anzalnal hadid temirni ham tushirdik deydi fihi ba'sun shadidun va manafi'un linnas. unda katta kuch bor temirda va odamlarga manfaatlar bor deydi Bunda nima degani ya'ni Alloh ishora qilib qo'yaptiki, vahiyni tushirdik endi o'sha vahiy lekin o'zicha o'zi bo'lib keta ketavermaydida o'zicha o'zi rivojlanib olmaydi vahiy mana temirni tushirdik shu vahiyga quvvat bo'lsin deb. ba'sun shadid, katta kuch bor shu temirda deyapti odamlarga manfaat bor ya'ni endi temir bilan shu vahiyni himoya qil degani qarangki shunda olloh subhana taolo aytib qo'ysa bo'lardi-ku, masalan biz qilichni tushirdik deb masalan to'g'rimi yoki nayzani tushirdik deb yoki sizlarga nayza yasashni o'rgatdik deb unda qur'on qosir bo'lib qolardi o'sha zamonga Alloh shuni istamadi, temirni tushirdik deyapti unda katta kuch bor bugungi kunda mana taqirlatib otayotgan avtomatlar ham temir bo'lmay nimadi mana Kuchda mana qarang yoki katta katta raketalar mana, temir mana, samolyotlar temir hammasi temir bular hammasi ollohni qarang ana shunday ishlat kallangni deyaptida chiqar ana yani shundan katta kuch bor shunda deyapti hatto bugungi kunda masalan e, portlatilayotgan ядорniy bombalar ham bas shadid katta bir basu ya'ni kuch nimadan olinyapti shu desa shu şu moddalarni ichidagi to'qnashuvlardan olinyapti nafaqat kuch u vayronagarchilik va manfaat ham bor deyapti masalan atom energiyasini odamlar faqat bir zarakuanda bir ixtiro bo'ldi deb o'ylaydida yo'q manfaatga ishlat odamlarga manfaat bor atom elektr stansiyalari atom poyezdlar bor mana hozirgi kunda atomdan qancha uslubda foydalanilyapti ko'p narsaga foydalaniladi bu mana qarang oyatni mana deyapti kallangni ishlatsang uni urushga foydalansang ham bo'ladi hayotingga manfaatga foydalansang ham bo'ladi deyapi hozir qisqasi muallif mana shuni tushuntirmoqchi qur'onni uslubi shunaqa deyapti ochiqchasiga buyruqlari bor namoz o'qi ro'za tut harom meyma boshqa qil ikkinchisi ishodatlari bor ishoralariki yo'llab qo'yadi sizni mana shunaqa ishlarni qilsang mana bo'ladi degan yo'llama berib qo'yadi aslida unday ochiq dalil bo'lmaydi uni kallani ishlatishga ko'ra topiladi o'shanda kishilar unaqangi tor fikrlamasligi kerak ya'ni senga uni nazar tutgani yo'q qur'on deb turib o'sha eski narsaga yopishab olmaslik kerak eski tafsirlarga to'g'ri yuz foiz olmaysiz qur'on ana shuni nazarda tutyapti deb lekin shundan ilhomlansak bo'ladi deya olasiz masalan yana bir misol bunga aslida adiyat surasini tafsirda o'tganmiz a degani nima deganiya'ni pishqirib chopayotgan otlarga qasam deyapti olloh taolo o'zidan chug' uchirib oyoqlaridan chopayotgan otlarga qasam subha erta tonglarda g'orat qilayotgan borib hamma yoqda yakson qilib kelayotgan otlarga qasam changlarni qo'zg'atib ketayotgan otlarga qasam jamni o'rtasiga biz o'sha jamni o'rtasiga olib borayotgan otlarga qasam ya'ni egasini jamni o'rtasiga degani ma'rakani qoq markaziga egasini olib borib qo'yayotgan otlarga qasam shuni eski tafsirlarda o'qisangiz otlar deb keladi va bu bor narsa uni inkor qilmaymiz biz ho'p endi qarangki agar shundan faqatgina otlar nazarda tutilganda allh subhanaa taolo otlar deb qo'aversa bo'lmasmidi shu sakkiz xil sifat keltirmasdan erta tongda hujum qiluvchi otlar degani yo'q mana qarang oyatni qarang al adiyat -di deyapti adiyatni lug'atda ot degan ma'nosi yo'q aslida di. hujumchi degani al -di di, dobha ya'ni chang etib pishqirib hujum qilayotgan degani pishqirib hujum qilayotgan hujumchiga qasam deyapti shuni eski tafsirda hujumchilar nima bo'lgan ot bo'lgan ot deb tafsir qilishgan va xuddi shunday oyog'idan chaqmoq uchirib Uh, yuguradigan ot bo'lgan eski zamonda hujumchilar nima deb tafsir qilingan shu otlar deb tafsir qilingan degan oyog'idan chu'x shaxlatib uchayotgan otlar deb yani oh, hop endi <coughs> bugungi kunda qarangki ah, dobha pishqirib degan dobh degan pishqirish de ha hozirgi haligi nimaga qarasangiz mana samolyotlarda ikki xil uchish uslubi bor ikki xil uchish uslubi bor samolyot markab xuddiki ot markab bo'lgandek samolyot bilan ham urushda foydalaniladi xuddiki u otdan urushda foydalanilgandek samolyotlarni ikki xil ko'rinishi bor samolyot toiroti nafasa deyiladi nafasa ya'ni haligi dvigatel bo'ladiyu samolyotni yonidagi parragi u haligi pishqiribi havoni tortadi o'zigada orqasidan havo chiqaradi dvigatellik ya'ni dvigatellik samolyotlar bu unaqangi reaktiv samolyot emas ya'ni masalan yuk samolyotlar odamlar unaydigan samolyotlar hammasi shunaqa dabah degani ana shu aslida ma'nosi pishqirib hujum qilayotgan hujumchilarga qasam hop samolyot desak bo'lmaydimi shuni endi endi bu shunaqangi mana dvigatellik samolyotlarga bir misol bo'lsa oyatn davom qarang o'zidan cho'q chiqarib uchayotgan hujumchilarga qasam deyapti uni ot deyildi tuyog'idan chaqmoq chiqarib haligi sakrayotgan ot deyildi eski tafsirlarda ho'p shuni bugungi kunda reaktiv samolyot desak bo'lmaydimi qa <muriyat> qodih degani shu chu'g' reaktiv samolyot uchish jarayonini qarang orqasidan chug'ni chiqarib uchadi fal mug'irot subha erta tonglarda g'orat qilib kelayotgan g'orat deganini qarang aytishadi etatasida otlar yurib bor g'orat qilib keladi a bugungi kundagidek mana reaktiv samolyotlarni g'oratchai g'orat bormi bombardimon qilib ketadi g'orat qilib hamma fal mug'irot subha naqa yoqdchangni qo'zg'atib ketayotgan degan ko'rasizku mana samolyot uchganda qarang chang to'tib ketadi hammayoqdi ijama <feyasatna> degan ya'ni o'sha egasini marakani o'rtasiga olib borib qo'yayotgan ana shunaqangi markablarga qasam egasini marakani ma o'rtasiga bugungi kundagi samolyotlar mana shunaqa qilmaydi nima qiladi mana bizda samolyot yo'q qarab o'tiraveramiz dushman kelib ma'rakani o'rtasida bizni bambardma qilib ketadi bihi degani egasini bi degani egasini bu ulovlar marakani o'rtasiga olib borib qo'yadi bombardimon qilib ketadi ketadidei innal dshuning uchun inson robbisiga nonko'r shuncha ne'matlarni alloh bersa allohni ziddiga ishlataman deydiya'ni yani. ko'ryapsizmi ya'ni kim bizni işte, ki man qila oladi shunda shu paytda ot bo'lgan o'sha markab u nimaga bugungi kunda manau markabga tushmaydi biz hali bo'lmagan bir kelajakdagi haligi kashfiyotni bunga dalil qilmoqchi bo'lsakki kimdir aytishi mumkin edi ertaga bo'lmay qolsa sen buni noto'g'ri tafsil qilib qo'ygan bo'lasan debb bo'lgan narsaku axir qaydan olding endi kasada bormikan deb turaveradi hozir muallif mana shuni ishora qilyapti ana shu usul tafsir deganiki olloh senga gohida bir manfaatni chiqarishlikka yo'llanma berib qo'yadi bir ma'ruf usullardan mana chiqar shuni deydi fikringni ishlat shunga shundan manfaatni olishlikka deydi deydibu qoida juda sharafli <önemli> qoida qadr qadri buyukdir ammo birinchi turdi haligi ochiq amrlar qil qilma degan amirlar uni aksar qur'onning yo'llanmalari o'sha xabarlardagi amrlari şey shu haqida o'zi deyapti yana o'tdik o'zin hukmiy amrlari masalan qil qilma degan amrlarda shunga kiradi ammo ikkinchi tur hozir bizni maqsadimiz shu yerda ikkinchi tur deyapti ya'ni ishoralar qur'ondagi chunki qur'on bandalarini ko'p oyatlarda osmonlar va yerni tafakkur qilishga chaqirgan mana yaratilishini shuni fikr qil degan osmonlar u yerni va olloh o'shanda yaratgan olamlarni tafakkur qil degan va qara shu olamlarga degan va xabar qilganki olloh shu olamlarni bizni foydamizga bo'ysundirgan manfaatimizga ya'ni demak foydalansang bo'ladi degani kerak bo'lsa bugungi kunda masalan haligi osmonda turib osmonda qarang insoniyatga olloh bergan fahmdanda marsga mana nima jo'natishp jo'natishyapti marsga borib haligi robotlarni jo'natishyapti borib shu yerga tuyaptida marsdagi shu tushib turgan quyosh energiyasidan foydalanib marsni suratga olyapti o'sha yerda tahlil qilyapti o'rganyaptida insonlarga jo'natib turibdi shu narsani ma'lumotlarini temir tersak qarang ollohni shu so'zini tasdig'ida biz sizlarga koinotni bo'ysundirdik degan alloh taolo odamga boshqa hech qachon hech qaysi maxluq bu narsani qilolmagan masalan ongli mavjudot bizdan boshqa maloika bilan jin jin bor yana ongli mavjudot maloika va jinlar lekin ular qilmagan bu narsani hech qachon hali malokilar ibodati bilan ovora o'zini olloh buyurganini qiladi xolos boshqa narsaga boshini suqmaydi u jillar bo'lsa unda ham ong bor to'g'ri lekin bu ishni işte qilmagan hali ularda tabiiy bor unaqangi uchish haligi suv tagida yurish osmonga chiqish ularda tabiiy shu jismida bor lekin olloh insonga aql berdiki ana shu bilan o'shalar qilganini hammasini qila olasan dedi qarang marsda de yuribdi odamzod de yasagan narsani demak yerda ishlagan ollohni qonunlari marsda ham mars odamzodi foydasiga ana shu undan uzogiga borsa ham bugungi kund aytdik vayjer degan kosmik kema kima borunda yetmishinchi saksoninchi yillarda uchirib yuborilgan haligi o'ttiz yil bo'ldimi yigirma yil bo'ldimi u quyosh sistemasidan chiqib ketdi tashqariga u ketdi u tamom yo'qolib ketdi quyosh sistemasi tashqariga hamma sayyoralarni oldidan bitta bitta o'tib o'tib rasmlarini olib jo'natib mana qarang bizni ya'ni uyimizdan mahallamizdan chiqib ketdi degani u odamzod yasagan narsa ollohni so'zini tasdig'iki biz sizlarga ana yani, shu butun bo'lsin bo'ysundidik degan yani, bu insonni tug'yonga emas aksincha alloh taologa yana shukrona qilishga undashligi kerak ekan hop shuning uchun ham masalan sivilizatsiya yani, ana shunaqangi ilm fan hech qachon yomon emas qachon agar ollohni tanitsa odam bu qur'on buyrug'i bu lekin ollohni tanitmasa bu aksincha ishlasa bu narsadan kerak bo'lsa man qilinadi bugungi kunda ana nobelchilar tushunayotgan narsa ana shu bizni deydi dinimizda shuncha rivojlanib ketyapti boshqa din seni rivojlanishga buyurgan lekin u, u kufr diyoringni rivojlantirish uchun emas islomni rivojlantirish uchun mana shunaqangi rivojlanishga buyurgan ho'p mana olloh taolo anzalal hadid deydi mana temirni tushirdik deydi unda qattiq kuch bor odamlarga manfaat bor deydijamiki samovati yerlardagi hamma narsani sizlarga bo'ysundirdik va aqllarga tanbeh berib qo'ygan o'shanda tafakkur qilishligiga va ilmlarni turli xil ilmlarni shundan chiqaringlar foydalarni degan agar biz shu maxluqotlarda fikr qilsak o'shalarni holatiga nazar solsak ularni sifatiga intizomiga nazar solsak nima uchun yaratilgan ular nima foyda bor ularni qolganligida va nima oyatlar bor unda kavniy oyatlarda ya'ni ibratlar nima manfaatlarni o'z ichiga olgan ana bu fikr bizga ikki buyuk ilmni ifoda qiladi birinchisi bu bilan biz ollohni komil sifatlariga dalil olamiz azomatiga his qilamiz ollohni kimligini uning keng ne'matlari va al degani ko'p ne'mat ayadi degani allohni ko'p ne'matlariga biz dalil olamiz va olloh xabar qilgan qayta tirilish degan narsalarni rostligiga jannat bor demak do'zax borligiga ana yani shunga keyin dalil olamiz va rasullar rostgo'yligiga dalillar chiqadi undan ular keltirgan narsalarni haqiqatiga bu tur haqida ahli ilm juda ko'p gapirishgan lekin hamma o'zini ilmi yetgan joyini zikr qilgan man muallifni shu yerda mana haligi haq eng bir haq gaplardan biri mana shu bo'ldiki ulamolar mana aytyaptiki hamma o'zini ilmay yetgan joyini zikr qiladi dinda bori shu degani emas r haligi oyatlardan manfaat olishda hamma o'zini ilmi yetgan joyini zikr <laughs> qiladi alloh xabar <laughs> qilganki oyatlardan aql egalari manfaat oladi degan aql faqatgina haligi iymon kifoya qilmaydi bu yerda oyatlardan bunaqangi ibratlarni olishda aql kerak eng katta ilmdir <laughs> eng oliy ilmdir <laughs> bu deyapti ya'ni yuqoridagi <laughs> oyatlardan ollohni tanish ikkinchi ilmki biz o'shanda tafakkur qilamizda o'shandan bir xilma xil manfaatlarni chiqaramiz ya'ni dunyoyimizga dunyoyimizga manfaatlarni chiqaramiz oyatlarni tadabbur qilib alloh subhana taolo bizga bo'ysundirgan bizni o'shanga ustun qilgan deymiz jamiki manfaatlarni chiqara olamiz o'shandan yaxshiliklar diniy yaxshiliklar bo'lsin dunyoviy yaxshiliklar bo'lsin olloh bizga yerni bo'ysundirgan shunga ekamiz mana ziroat qilamiz nag'risuha va daraxt ekamiz qarang mana shu joyida muallif keltirayotgan misollarini ana shunday tushunasizda masalan kishi dunyoviy fanni ilmni bilishligini ahamiyatini muallifga gap bo'lishi mumkin emas masalan diniy ilmda mana qarang qoidalarni keltirishlikda boshqada lekin agar shu kishiga ozroq ana shunaqa dunyoviy ilm bo'lganda mana daraxt ekanmiz gul ekanmiz deb o'tirishni o'rniga yuqoridagi katta katta misollarni keltirsa ajoyib bo'lardida lekin aytib qo'ydi shuning uchun ham qarang hamma o'zini ilmayyotgan joyini zikr qiladi dedi bunga o'sha ozroq mana bu narsalardan xabardor bo'lishi kerakda shu narsaga kirgan odam shunda chunki hozir siz agar qur'onni mana qarang shu narsalarni chiqarishligini katta bir professorlar ui haligi odamlarga aytsangiz u kulgulikda ularga bu narsa qur'onda mana daraxt ekamiz biz oyatlardan olib ziroat qilamiz ekin ekamiz madanlar chiqaramiz barakalar chiqaramiz chunki qur'on aytsin aytmasin qilamizda biz bu ishlarni o'zimizni manfaatimiz uchun u sodda hayot u daraxt ekish gul ekish temur tesak yasash masalan yo'q u haligi katta katta aqlli odamlarni o'zlaricha o'zlarini aqlli sanaganlardida qoniqtira olish uchun katta katta misollar keltirish yani kerakda mana shunda ularga bunday qoniqtira oladi masalan haligi albert eynshteyn oxiri oh, tajribasida borib borib yaratgan bor, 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 bor degan xulosaga kelgan nimadan u yerdan daraxtdan emas u ma'lum edi yer daraxt u o'sha xulosadanki vu dinlarni ichida agar haq din bo'lsa eng haqi islom degan baribir to'liq musulmon bo'lgan bo'lmagan alloh alam lekin shunday degan bo'lsa shu degan eng haqqi to'g'ri amal qilmagan ta olmagan ko'p narsani baribir ibodat qilmagan alloh taologa lekin nima uchun shu xulosaga oldi qarang ana shuni tushunganligidanda bu muammo shundaki gohida ana shunaqangi fiziklar o'zlaricha o'zlarichahaligi qur'on sunatda bitta narsani bilib oladida shariy ilmi yo'qligi uchun hammayoqni cheab tashlaydi ya'ni haligi shariatni qizil chegaradan o'tib ketadi u yog'iga kirishing mumkin emas sen degan narsani ham kirishib ketib qoladi uni shar'iy ilmi yo'qda chunki buni muqobilda aks toifa bor buerta shariy ilmnigina o'rganib olgan una dunyoviy narsani tushunmaydi toshdek qotib o'sha tosh davrida qolib ketadi yo'q bo'lishi mumkin emas unadeb o'tiraveradi o'ziga ham boshqalarga ham sh manfaatni yani oldini oladi mana shunin uchun uni o'rtasini ikkalasini ham jamlash kerak va ja'alaha ulumina alloh ana shu manfaatlarni bizni ilmimiz ixtiyoriga berib qo'ydi deyapti ya'ni ilmimizga qarab chiqaraveramiz amalimizga qarab chiqaraveramiz o'shandan har xil foydali sanoatlarni chiqaraveramizhamma sanoat turlari qancha ko'p bo'lmasin turli tuman bo'lmasin va bir biridan ustun bo'lmasin deyapti hammasi shu hozirgi vaqtlarda ham xususan hammasi Alloh bizga koninotni bo'lsin deb qo'yganlik degan ostiga kirib ketadi shu ostiga deyapti har qanaqangi sanoat ishlab chiqarish bo'lsa hammasihozirgi kunda mana hojat balki zaruriyligi bilinib turibdi qur'ondan ana shu manfaatlarni chiqarishlik iste'bod qilishlik hozirgi vaqtda shu bilinib turibdi u va sanoatlarda shunda ro'yobga chiqarish hududsiz ravishda ya'ni hisobsiz har xil sanoatlarda shu chiqarishlik kerakligi hozirgi kunda bilinib turibdi ajoyibki kishi agar shunda niyatiz dinga xizmat qilish bo'lsa olloh sizni o'sha to'g'rilikka qarab boshlar ekanda men shu ibrat bo'lsin deb aytyapman o'n bir yoshlarimdan olloh alam shu o'n ikki yosh o'n bir yoshlarimdan toki misrga borib dinni haqiqatini tushunguncha har doim duo qilib so'rardimki alloh taolodan haligi yani qur'ondan kashfiyot olishlikni har doim so'rardim har kun deyarli so'radim no alloham qur'ondan kashfiyot olish u narsa menga shunchaki qiziqish edi uni masalan haligi ki unaqangi darajada tushunmas edim dinni yo'liga ishlatish shu narsani oxiratga ishlatish boshqa lekin shu qur'onni nima bo'lganda ham haqligini isbotlash uchun haligi fiziklarni gaplariga boshqalarga astronomlarni gaplariga haq bo'lgan gaplarga muvofiqligini ana shuni kashfiyot olishlikni so'radi lekin endi ilm yo'liga kirgandan keyin alloh taolo boshqa tomonga boshlab qo'ydiki bu qur'ondan ya'ni to'g'ri kashfiyot olish kerak lekin kashfiyot oxiratga yo'llaydigan bo'lsa olish kerak keyin shu narsani bir olloh fahm berdiki demak agar shu ollohga yo'llaydigan bo'lmasa bu kashfiyotlar bir pul bu demak agar siz harakat qilsangiz shu narsaga olloh fahm beradi odam o'zida qiziqish bo'lsa harakat qilsa olloh kishiga fahm beradi agar niyatingiz xolis bo'lsa kerak bo'lsa nuqsoningizni to'g'irlab ham qo'yadi to'ldirib ham يعني أجل خالص يعني. <applause> وقد تقدم لنا وقد ظهر في هذه الاوقات من موادها وعناصرها امور فيها فوائد عظيمه للخالق ماده وقد تقدم لنا في قاعده اللازم bizga haligi lozim degan qoidada de o'tdik biz kitobni avvalida shariatda evet. talab qilingan ishlar qaysiki ishi tamomiy bo'lmasa o'sha ham talab qilinadi dedik yani bu, dariliki, sanatlar, va, oriş, bu, ki, mana yani bu dalilki sanoatlar va ixtirolar zamonaviy ularda ta'lim olish matlub ishlardan bu shariat talab qiladi uni i xuddiki mana aql ham o'zi shuni lozim va bu olloh yo'lida jihod qilishlikka kiradi bu va qur'on ilmlardan hisoblanadi bu masalan bugungi kunda turklarni eng yaxshi xislatlaridan biri bu fazilfa egasiga tan olish kerak qancha masalan arab bo'lsin boshqa bo'lsin ular udda olmayotgan narsani udda qila olganli ular uni kimnidir dindan kim deb qilyapti kimnidir shunchaki o'zini millatidan deb millatchilik mill qilib ya'ni millatchilik qilib qilyapti bu narsani ular o'zlari qurol yetishtirib chiqaryapti bu bu narsaga biror musulmon davlat hali erishgani yo'q saudiya bo'lsin quruq iste'molchi tekin tekinqur ular shu uchun bir og'iz popsa qilsa falon qurolni senga sotmayman deb dav deb qoladi olib kelayotgan bitta o'qini ham o'zi ishlab chiqarmaydi sotib oladi yo amerikada yo rossiyadan sotib oladi turkni yani qarang bugungi kunda lekin qarang qancha vaqt kerak ekanda bu narsaga yaqinda bitta vertolyot ishlab chiqarganligini ko'rsatdi turklar endi fosh qildi aytyaptiki bu o'n yil ishladik buni ishlab chiqarish ustida deyapti ko'ryapsizmi qarang bitta davlat bitta vertolyot ishlab chiqarish ustida o'n yil ishlayapti ha demak bu oson emas bu narsa davlat bu bir joyda qolgan davlat emas katta davlat bu o'n yil ishlayapti u she ishlab chiqarish ustida o'zini sputniki bor osmonda uchirgan o'zlarini raketalari bor samolyot ishlab chiqardi yaqinda yana suvosti kema ishlab chiqardi kemalar ishlab chiqaryapti o'zini qurol yaroq avtomat ishlab chiqaryapti hatto afrikaga sotyapti bu avtomatlarni ishlab chiqarib bu degani demak ular endi mana o'zlarini o'zlari eplay olyapti degani shuning uchun ham shuni tasdig'ini ko'ryapsizki xohlasa bu tomonga xohlasa bu tomonga endi o'ynay olyapti boshqa davlatlar qilolmagan narsani qilib o'zini rayini o'zi bunday o'tkazib olyapti ko'ryapsizmi o'zida shu narsa bo'lgandan keyin bu lekin bir kunda chiqmadi bu narsa yigirma yil o'n yil mana shuncha vaqtda ishlab chiqarildi bu to'g'ri bu ishlari bularni musulmonlarda asli bo'lishi kerak bu narsa faqat iste'molchi bo'lmaydi bu olloh yo'lidagi jihoddan deyapti biz mana uzun sanaymizda hozir o'n yil deysiz o'n yilda demak qachon bo'ladi hali ungacha nima bo'ladi deysiz a shundoq ham ko'ryapsizku mana yigirma yildan beri jihod qilyapmiz ham o'ttiz yildan beri jihod qilyapmizmi bo'lyapti to'g'ri lekin agar bu imkoniyatlar bilan bo'lganda boshqacha uni boshqacharoq bo'ladi bu olloh yo'lida jihod qilishlikdan bo'ladi aslida dyapi va qur'on ilmlaridan b hadid qur'on bandalarga tanbeh berib qo'ygan temirni olloh unda katta kuch bor degan odamlarga manfaat bor degan ularga butun yer yuzidagi narsalarni bo'ysundirgan hop ularga lozim bo'ladi harakat qilishlari kerak shu manfaatlarni hosil qilishlikka eng yaqin yo'llardan shuni hosil qilishga imkon bo'lganda shuni ma'ruf tajribalar bilan qilish kerak u kun masalan shu uchun ham uzoq reja ko'rilsa ham kishi irodani mustahkamlash kerakda va bu yerda o'zini tarbiyasini bolasini tarbiyasini o'zi ko'z quloq bo'lib mustahkamlash kerakda o'qitish kerak bolalarni u kim nima desa desin u aytyapmiz o'n yil yigirma yil deganda k'ri masalan bugungi kunda turklar qayerdan shu samolyot raketa ishlab chiqaryapti qarasangiz turkni hammasi borib amerikada o'qib kelgan hatto prezidentni bolalarigacha hammasi b amerikada o'qib kelgan shariatda hech qanday monillik yo'q kufrdan ilmni olishlikda uni eng katta tasdig'i mana handaqni rasulloh kimdan o'rgandilar forsdan o'rgandilar kufrdan sal forsiy aytdi raslulloh o'zi handaqni mushukni shunaqa qilib qozadi rasululloham shuni qildi mana manfaat topdilar qarab o'tirishgand hamma sahobalar bir biriga nima qilar ekanmiz deb forsdan handaqni o'rganishdi ana shu bizdenda foyda bo'ldi hunga o'xshagan misollar ko'p juda judayam yoki rasululloh sollallohu alayhi vasallam oddiy hayotiy tajribalarda hammasiga vahiga qarab o'tiravermaganlar masalan oddiy misollarni qarang emiziklik ayol emiziklik ayolni ya'ni homilador bo'lishligi homilador holda bola emizsa bo'ladimi ayol kishi homilador holda bola emizsa bo'ladimi ayol kishi shunga o'xshash yana boshqa ba'zi shunaqangi oddiy masalalar rasululloh sallallohu alayhi vasallam birinchi qaytarganlar shundan chunki o'sha vaqtda odamlarda shunaqangi bir e'tiqod yurganki homilador paytda bola emizsa bolaga zarar bo'ladi degan e'tiqod bo'lgan yoki shunga o'xshagan ba'zi masalalar yoki masalan haysz holda bola emizsa bolaga zarar bo'ladi mayda shunaqashunda gaplar ana sallallohu alayhi vasallam odamlarni shu bo'ladi deb yurganligidan o'ylaganlariki ha birga bo'lsa kerakd odamlar shunday deb yuribdi deb qaytarganlar sallallohu alayhi vasallam lekin bu shar'iy qaytariq bo'lmagan ekan tajribaviy qaytariq bo'lgan ekan keyin rasululloh vasallam aytganlarki men shundan qaytargan edim keyin fors rumni shu ishni işte, qilayotganligini ko'rdim ularni bolalariga zarar qilmayapti mana baquvvat baquvad bolalar bo'lib chiqyapti ular homilador holda emizsa ham hech zarar qilmayapti fors bilan rumni bolalariga deganlar demak zarari yo'q qilaveringlar emizaveringlar deganlar ko'ryapsizmi demak mana bu bildiradiki rasululloh sall alayhi vasallam hozir bundayqaryaptilar forsi bolasiga ruvni bolasiga ular ularday zarar qilmayapti ularga nimaga ularkuch kuchli kuchli bolalar ya'ni ana shunga qarayaptilar demak bunda dinda monilik yo'q faqat takror va takror aytyapmizuga unga qattiq kurashish kerak odam o'zini tarbiyasiga bolasini tarbiyasiga kurashish kerak unga aqidani quyib quyib yuborish kerakki sen u fizik bo'laman deb o'qimayapsan bu yerda kimyogar bo'laman deb o'qimayapsan maqsad din aqidani unga singdirib singdirib yuborib keyin o'qitish kerak toki boy berib qo'ymang yana haligi qochqo'ymani ko'zi chiqarib ana shunda keyin uzoq yillarda bo'lsa ham uzoq ko'rinsa ham erishilinadi o'shangacha bo'lgan vaqtda esa aslida kishi dinga xizmat qilayotgan bo'ladi qur'onni oyatlaridaallohni ilmi kengligiga dalil hikmatiga rahmati bandalarga hamma ne'matlarni olloh demak bandalarga muvoh qildi ularga shunga erishishlikni yo'llarini oson qilib qo'ydivaqt zamonlar roshda paydo bo'laveradigan yo'llar bilan deyapti kashfiyotlari qancha oyatlarda xabar qilganki bu eslatma bandalar undan eslatma oladi hamma o'zlariga manfaatli narsalarni eslatma olishadi o'sha yo'lda yurishadi va zararli narsalarni ham xabar qilgan uni tark qilishadi demak jamiki foydalarga hidoyat qiladi deapti allohu alam shuda to'xtaymiz